devletimiz rahbar her bir gapida qayta-qayta takrorlab bitta fuqaroni rozi qilish men uchun eng katta vazifa degan gaplarini haligacha bir ikkita rahbarlar, mas'ul xodimlar tushunmaganga o'xshaydi. Viloyat hokimligida jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarining ijro holati muhokama etildi. Tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda fuqarolarning murojaatlariga o'zi bo'larchilik kayfiyati bilan yondashib kelayotgan 55 ta tashkilot va korxonalarning rahbarlari, ularning o'rinbosarlari va ijro intizomiga hamda fuqaro murojaatlariga mas'ul bo'lgan bo'linma rahbarlari ishtirok etishdi. Yig'ilishda ma'lum qilingandek, bugungi kunda jami ijrosi bajarilishi kechikayotgan murojaatlar 1361 tani tashkil etmoqda. Shuning 566 tasi, ya'ni 42% ga yaqini elektr tarmoqlari korxonalari hissasiga to'g'ri kelmoqda. Murojaatlarning ijrosi va kechikishi sabablari birma-bir muhokama etilib, rahbarlarning mas'uliyatsizligi aniq misollar bilan ko'rsatib berildi. Erkinjon To'rdimov davlatimiz rahbari tomonidan jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlarini qonuniy muddatlarda ko'rib chiqish va hal etish rahbarlarning muqaddas vazifasi sifatida belgilab berilganligini aytib, yig'ilishga taklif etilganlarni mas'uliyatsizlikda aybladi va bunga misol sifatida viloyat elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan 212 ta holatda, Payariq tuman elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan 151 ta holatda, yoxud Samarqand shahar hokimligi va shahardagi tashkilotlar tomonidan 420 ta holatda murojaatlarning ijrosi kechiktirilayotganligini bildirib o'tdi. 30 ta holatda murojaatlarning ijrosini ta'minlash muddati 6 oydan oshgan bo'lsa-da, hali ham bajarilmaganligini ko'rsatmoqda. 6 oydan 30 tadan. Shuni yarimidan ko'p, ya'ni 16 tasi viloyat elektr tarmoqlari korxonasida. Men haftada bir marta vaqt topganimdan keyin tartibga tushgan har kuni so'ramaysiz. Masalan, nazoratdan chiqarish emas, masalani yechish. Yechim bo'lmasa qilmasang keyin tarmog'ingga hamma narsani abobshat qidagini. Menga ko'rsatib ber, dokazat qilib ber shuni yechilmasligini. Men senga dokazat qilib beraman yechilishini. Qancha odamlarda uyidali terak turibdi. Birovda uyida terak qo'yilgan bo'lsa ham terak. Men aybdorman deb yashashing kerak. Shuni qilmaganingcha uxlamashing kerak. O'zingning vijdoningga savol berishing kerak. Nega men uyimda svet yonib turadi? Shamol bo'lsa ham svet o'chmaydi. Nimaga uni uyida terakka tortilganda uyingdagi stolbani olib qo'yishingga, terakni o'zing almashtirib qo'yishing kerak uyinga. Yig'ilishda har bir rahbarning xalq bilan, xalqning dardi bilan ishlashi zarurligi, har bir murojaat zamirida insonning shaxsining dardi tashvishi turganligini chuqur anglashi kerakligi yana bir bor tushuntirib o'tildi. Aytgancha, yig'ilish faqat ma'ruzaviy tanbihlardan iborat bo'lmadi. O'z navbatda prezidentimizning xalq bilan muloqot, qalb bilan muloqot degan siyosatlarini tushunib yetmayotgan 17 nafar mas'ul mansabdor shaxslar prokuratura idoralari tomonidan qonun talablarining buzilishi holati bo'yicha tegishli tartibda jazo choralari qo'llaniladigan bo'ldi.